Tez bo'llaring. Hop mana. Ko'zingga qarab qo'ylaring, buni qirib tashlayapsan mashinani. Hop. Tez qo'ylaring. Buncha sudraldilaring ne? Tez bo'lmaysan, xo'jayin kelyapti. Mana bo'lyapmiz. Nima to'polon, nima bunaqa baqir chaqir qilyapsan ishchilarga? Qattiq gapirmasam ishlamayapti-da, ular sudralishini qarang, xo'jayin. Ravshan o'rtog'im ovoz chiqadi. Qo'yib tur Umar akam. Ravshan, shabboz. Shokir, yaxshimisan? Ko'rganimiz, ko'rishganimiz. Qo'ling kir ekan, o'rtoq. O'rtoq bormisan? Qo'y o'rtoq, seni ham qo'ling kir bo'lmasa, ishlari qilib bo'laylik, keyin ko'risharmiz. Nima deyapsan bu yoqqa? Tuzukmisan o'zing? Qo'ling kir bo'lsa ham qalbing toza-ku, o'rtoq. Qalaysan o'zing, yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Uydagilar ham hamma tinch. Onam ham seni sog'inadi. Salom aytib qo'y. Shundoq ishimizni qilib olaylik, keyin gaplashamiz, o'rtoq. Menga qara, sen yaxshi ishchisan-u, lekin meni u sinfdoshim bo'ladi. Unga ikkinchi bunaqa muomala qilmagin. Mana bu pulni olganda ertaga kiyintirib ofisga borasan. Menga qara, sen jinnimisan? Hammani ko'ngliga qaravermaysan-u. Ko'ngil haqida gapiryapsanmi? Bitta insonning ko'nglini buzsang, o'rtoq, Ka'bani buzgan bilan barobar bo'ladi. Sinfdoshlarning o'rtasida hech qachon pul, mansab rol o'ynamaydi. Seni boy qilib qo'ygan, uni boy qilib qo'yishiga ishonmaysanmi? Ya, bo'lishi mumkin emas. Bugundan boshlab ishdan bo'shading. Ertaga seni o'rningga o'tiradi. Seni boy qilib qo'ygan, uni boy qilib qo'yishiga ishonmaysanmi? Bitta insonning ko'nglini buzsang, o'rtoq, Ka'bani buzgan bilan barobar bo'ladi.